Sauna uchun noto'g'ri yog'och tanlasangiz, pulingizni o'tkazasiz. Ha do'stlar, hozirgi kunda juda ko'pchilik qiladigan xatolardan biri sauna uchun noto'g'ri yog'och tanlashlik. Hozir men sizlarga bu ikki yog'ochning farqini tushuntirib beraman. Birinchisi pollik, ikkinchisi vagonka. Ko'rinish jihatdan o'xshash bo'lgan, lekin mutlaqo ikki xil vazifani bajaradigan bu ikki mahsulot. Birinchisi asosan pollarga qoqiladi, ikkinchisi faqatgina saunalar uchun mo'ljallangan. Savdogarlar sizni avrashi mumkin narxi bilan, yolg'oni bilan. Boshlanishiga narxi biroz arzonroq ko'rinadi, lekin 1 yilga qolmasdan ochilishni boshlaydi. Bu esa biroz qimmatroq, chiroyli ko'rinish, sauna uchun premium sifatga ega. Bizda arzon bo'lgan vagonkalarimiz ham bor. Archa vagonkalarimiz 100 mingdan 110 minggacha 4 xil 5 xil vagonkalarimiz bor. Agarda aldanib qolishni olmasangiz, kimga murojaat qilishni bilasiz.